juda mashhur bir gap bor. Ya'ni yo'l harakati qoidalari qon bilan yozilgan deyiladi. Nimaga? Sababi toki ilk avtomobil paydo bo'lib bugungi davr kelgungacha yo'l harakati qoidalarining buzilishi natijasida millionlab insonlar vafot etishgan butun dunyoda. Shu sababli yildan yilga, endi tasavvur qiling, masalan 1900-yildagi yo'l harakati qoidalari bilan bugungisini o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. Chunki yildan yilga mana shunday fojialarni oldini olish maqsadida qoidalar ham takomillashtirilib borilavergan. Ammo ming afsuski, bu illat qayerdan paydo bo'lgan hayronman, bizning xalqimizda biroz bo'lsa-da mana shu masalaga yengil qarash bir odati bor. Jamoatchilik birlashsagina buni oldini olish mumkin. Albatta men darrov ayblashdan ham yiroqman. Haydovchilar unaqa, haydovchilar bunaqa deb. Chunki o'zim ham haydovchiman. O'zim ham mana shu jamiyatning bir bo'lagiman, bir vakiliman. Ammo men uchun baribir yaqinlarimning hayoti muhimroq meni manfaatlarimdan ko'ra. O'sha 10 sekundmi, 20 sekundmi kutish menga qulayroq bo'lishi kerak. Kimnidir farzandi yoki kimnidir bir yaqini olamdan o'tgandan ko'ra buni shunaqa chuqurroq o'ylashimiz kerak. Oldini olish uchun nimalar qilish kerak? Albatta, bu kompleks masala. Bu qoidalarni yanada o'sha takomillashtirish, qulayroq qilishdan boshlanadigan, kerak bo'lsa yo'llarning sifatiyu haydovchilik guvohnomalarini berishdan tugaydigan mana shu 3 ta 4 ta masala bilan tugaydigan ish emas. Kerak bo'lsa bunga ta'limni ham aralashtirish kerak. Ya'ni boshlang'ich sinfdan boshlab biz ta'limda bolalarga, o'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini o'rgatishimiz kerak, tushuntirishimiz kerak. Piyoda bo'lib ham, haydovchi bo'lib ham, ertaga shular katta bo'lganda madaniyatli haydovchi bo'lib, madaniyatli piyoda bo'lib katta bo'lishi kerak. Chunki hamma aybni haydovchilarga ag'darish ham noto'g'ri, yo'llarda piyodalarni yo'l harakat qoidalariga amal qilmaslik masalasi ham og'riqli. Agarda statistikaga qaraydigan bo'lsak, piyodalarni aybi bilan sodir bo'ladigan o'lim holatlari ham juda ham ko'p. Bunga hammamiz birlashishimiz kerak. Jamoatchilik nazoratini kuchaytirish kerak. Yo'llarda kerak bo'lsa har bir qadamga men roziman haydovchi sifatida. Har bir qadamimizda kameralar bo'lsin. Inson omili bo'lmasin va har bir qoida buzarligimiz qayd etilib, jazo muqarrarligi prinsipi asosida hamma jarimasini to'lasin, jazosini o'tasin va balkim shu orqali madaniyat shakllanar. Kuyib pishib gapirayotganimiz ortida bittagina narsa bor. Insonlar hayoti. Inson hayoti hamma narsadan ustun bo'lishi kerak.